Assalomu alaykum. Ushbu videoda biz sizga tizimda xodimlar uchun rollarni yaratish va ularga kirish huquqlarini sozlashni ko'rsatamiz. Rollar kim nima ko'ra oladi va nima qilishni belgilaydi. Bu xatoliklardan himoya va ma'lumotlarni nazorat qilish imkonini beradi. Har xil rollar bu har xil imkoniyatlar. Barcha rollar Sozlamalar, Rollar bo'limida sozlanadi. Bu yerda standart rollarni ko'rasiz: Administrator, shifokor, resepsyon. Lekin o'z rollaringizni ham yaratishingiz mumkin. Yangi rol yaratish uchun Yangi tugmasini bosing va tushunarli nom bering. Masalan, katta shifokor yoki kassir administrator. Endi eng muhim qism: ruxsatlarni belgilash. Har bir modul uchun ko'rish, yaratish, tahrirlash yoki o'chirish imkonini berishingiz mumkin. Ko'rinish doirasiga e'tibor bering. Turli modullarga kirishni moslash mumkin. Masalan, yangi rolda faqat hisoblarni ko'rish ruxsatini berish, retseptlarga esa kirishni yopish. Shu tarzda siz xodimga kerakli huquqlar to'plamini shakllantirasiz. Sozlashni tugatgach, Saqlash tugmasini bosing. Yangi rol ro'yxatda paydo bo'ladi. Ushbu rolni xodimga tayinlash uchun Foydalanuvchi bo'limida uning kartasini oching va kerakli rolni tanlang. Xodim faqat unga ruxsat berilgan funksiyalarni ko'radi. Asosiy qoida: xodimga ish uchun zarur bo'lgan huquqni bering. Bu klinikangizdagi ma'lumotlar xavfsizligi va tartibning asosidir. Tizimni o'z vazifalaringizga moslang.